Demek COVID-19 başlangıcından bu ilmi işler başlanıp gitti. Bu virüsünü uyganış için. Şimdi bu virüs doğrusu da virüsologlar anca bilirdi. Çünkü 2002 yıldaki COVID-1 bu geldi. SARS-1. Xitoy'da Guangdong provinsiyasında başlanıldı. Bu şey vaxtı da bu virüs ajratı alıngan ve kub işler kılıngan. 2012 yılda gelip MERS, şu aileden yani MERS degen virüs çıktı. Bu virüs hem yaxşı örgənildi. İndi 19. yılda gelip bana SARS-2 geldi. Birinci maksat elbette profilaktika. Kandaya kılıp profilaktika kılış. Şimdi profilaktikanın asası bu numası bu vaksinalar tayarlar. Mana bir yil içinde hozir aytib o'tganingizdek bir necha vaksinalar ishlab chiqildi. Britaniya Pfizer BioNTech vaksinasidan foydalanishni boshlash arafasida va Rossiyaning Sputnik vaksinasi O'zbekistonga olib kelingani haqida ham xabarlar chiqdi. Endi bu vaksinalar muammoga qanchalar yechim bo'la oladi? Endi yaxshi xabar shundaki, bu to'rtta vaksina ham ishlayapti hozir. Shu kasallikdan himoya qilish qobiliyatiga ega. Natijalar hammasi yaxshi chiqdi. Natijalar hammasi ilmiy jurnallarda chop qilindi va qilinyapti. Endi aytilyaptiki, masalan, Pfizer bilan Amerikaning vaksinasi 95%gacha. Rossiyaniki ham shu atrofda. Oxforddagi 60-90 atrofida zashta qiladi, himoya qiladi deydi. Lekin bu hayotda endi bu hali u faza, uchinchi fazaniki 40 ming, 30 ming odam olib tekshirilib ko'rilyapti. Bu vaksinalar hozir massaviy vaksina qilinadigan vaqtida birinchidan hamma insonlar ham shu vaksina olishga rozi emas. Amerikada примерно 50 45-50% odamlar vaksina olishni xohlamayaptilar. Yevropada ham mana Germaniyada shunaqa bir 30-40% odamlar xohlamayaptilar. Vaksina qilish majburiy emas. Shuning uchun agar masalan Amerikani misolida qarasak, 45% odam vaksina olmaydigan bo'lsa, demak o'sha 45% odam virus kasalligini olishi mumkin. Demak ular vaksinadan himoyalanmaydi. Demak bu problema bu bilan yechilmaydi. Vaksinani hamma olganda ham ularni ichida keksa rahlari bor, masalan 65dan yuqorilar. Bu yoshdagi odamlarda vaksina ayrim odamlarda yaxshi ishlamasligi mumkin, chunki keksalik vaqtida immun sistema yaxshi ishlamaydi. Keyin ikkinchi gruppalar, masalan, xronik kasalliklar bo'lgan odamlar bor. Saxrin diabet bilan kasallangan, bo'lmasa xronik inflammation kasalliklari bor, ko'pchilik ona. Ayrim odamlarda immunopatologiya bor, immun sistemasi qaysi bir kasalliklar tufayli yaxshi ishlamaydi. Bularga ham demak vaksina yaxshi yordam bermasligi mumkin. Shuning uchun biz hozir aytolmaymiz, vaksina hamma problemani yechib tashlaydi, shu bilan bu kasallikdan qutulib ketamiz deb aytolmaymiz. Lekin bu vaksina juda katta yordam beradi. Masalan, 50% yordam berganda ham kasallik tarqalishi juda ham sustlashadi, sekinlashadi. Endi Buni mana u qizamiqni virusini oldini olish uchun deyiladi 90% aholi emlangan bo'lishi kerak. Covidni jilovlash uchun, ya'ni nazorat ostiga olinishi uchun dunyo aholisining necha foizi emlanishi lozim? Endi idealni agar bo'lganda 80-90% aholi emlanishi kerak. Lekin odamlar o'shani xohlamayapti. O'sha Shundagina virus nazorat ostiga olinishi mumkin yo'q, demoqchisiz. 50% agar 50% odamlar ham agar vaksina qilinsa, shular himoyaga olinsa, o'zi yana kollektiv immunitet degan gap bor, bu ham hozir ketyapti. Bir 10%, 20% odamlar o'zi hozir bu virusdan kasal bo'lib o'tishdi bular. Demak, vaksina yana 50% bo'lsa, 70% immunitet paydo bo'lsa agar, buni o'zi juda katta bir yutuq. Bu kasallik sekinlashadi, u yo'qolib ketmaydi, lekin sekinlashadi, uni kontrol qilish mumkin. Endi bu vaksinalar odamlarni virusdan qanchalar himoya qila oladi va qancha paytgacha himoya qila oladi? Buni hozir biz bilmaymiz. Bu chunki vaksina endi boshlanyapti. Buni boshlangandan keyin uni o'rganiladi u. Agar eski viruslarga, mana shu oiladan chiqqan boshqa viruslarga qarasak, SARS, MERSga qarasak, ularni immuniteti bir 3 yilgacha bordi, 2-3 yilgacha. Buniki ham shunday bo'lishi mumkin. Agar bu shunday bo'lsa agar, bu ham katta yutuq. Agar mabodo 1 yil bo'lsa agar, kelgusi yilda yana vaksina qilishga to'g'ri keladi. Endi hozir shu vaksinalarni qanchalik xavfsiz ekani borasida ham
bahs munozaralar bor, ya'ni odamlar aytayaptiki, masalan, Rossiyan vaksinasiga ishonch yo'q yoki Xitoyning vaksinasiga ishonch yo'q degan iddaolar bor yoki bu barcha vaksinalarga ishonch bildirmayotgan odamlar ham bor, ya'ni shoshma-shosharlik bo'ldi degan xavotirlar bor. Bu vaksinalar o'zi qanchalik ishonchli va xavfsiz sizningcha? Endi bu vaksinalar, agar ilmiy maqolalarga qarasak, bular hammasi hozir ilmiy maqolalar chiqdi bu vaksina to'g'risida, bu to'rtta vaksina to'g'risida. Bularda hammasi asoratni, hozir katta bir asorat ko'rinmayapti. Mana shu 2-3 fazani natijalariga qarasak. Endi kichik asoratlar bo'lishi mumkin. Masalan, vaksina qilingan joyda og'riydi, muskullar og'riydi, 1-2 kun ozroq temperatura bo'ladi, holsizlanish mumkin. Bular hammasi normal holatlar. Mana Rossiyaning 3-chi fazasi hali yakunlangani yo'q. Buni bilmaymiz. Hozir ham bu bir necha mamlakatda ketyapti. Endi u ilmiy maqola chiqsa agar, o'shanga qarab keyin bilsa bo'ladi nima bo'ldi. Lekin men bir narsani aytishim kerak, bu 4 ta vaksinaning asosida bitta blok yotyapti, bitta blok. S blok, spike protein deydi. O'sha korona blok. Bu 4 ta vaksinani ham o'sha blokga bir xil. Vektorlari har xil. Mana rossiyskiy, angliskiy vaksinani vektorlari ham yaqin juda. Rossiyski bu odamda koronavirus vektori, bu Angliyaniki maymundiki, Amerika bilan Pfizerniki bu mRNA. Lekin blok bitta bir xil blok. Agar shu natijalar yaqin kelish kerak bir-biriga, o'sha blokni o'zi bo'lsa agar, u natijalar bir-biriga yaqin kelish kerak. Endi shunday deb hozir biz o'ylab turibmiz endi bu virusologlar. Sharof aka, mana bu virusni nihoyatda tez mutatsiya bo'lishi haqida ham gapirilyapti. O'shanday taqdirda mana bu ishlab chiqilgan vaksinalar ishlaydimi? Endi mutatsiya bo'lsa, bu mutatsiyaga bog'liq. Qanday mutatsiya? Hozir bu virus o'zi tabiatdan hamisha mutatsiyaga uchraydi. Hozirgacha 100 ming atrofida izolyatlar tekshirildi, shulardan 15 ming mutatsiyaga uchragan ekan. Lekin katta o'zgarish bo'lgan yo'q. Ikkita katta mutant virus hozir tarqalyapti yer yuzida. Ikkalasi ham blogi o'zgargan yo'q. Demak, bu uncha vahimali emas. Vaksinalar bu vaziyatda ishlaydi. Buni tekshirib ham ko'rishdi. Lekin ayrim vaqtlarda katta mutatsiyalar bo'lib ketadi. Mana aytdim, odamlardan hayvonlarga o'tganda, yo bo'lmasa hayvonlardan yana qaytib kelganda. Norkalarda topildi virus. Mana shu virus odamlardan norkalarga o'tgan, mana shuba qilinadigan bor o'sha hayvonlar. Keyin bu viruslar odamlarga qaytib kelib 12 kishidami aniqlandi mutatsiya bo'lgan. Lekin bular hammasi izolyat qilindi, odamlar davolandi, tarqalib ketmadi. U ham katta o'zgarish bo'lmagandi. Agar mana shunday vaziyatda katta o'zgarish bo'lsa, yana yangi pandemiya kelib chiqishi mumkin. Unda vaksina ishlamaydi. Unda yangi vaksina ishlash kerak o'sha yangi virusga yana. Buni oldini olish uchun nima qilinishi lozim? Xalqqa ma'lumot berish kerak. Masalan, hayvonlar bilan ishlagan vaqtingizda ehtiyot bo'lishingiz kerak. Virusologiyaning tarixini qarasangiz, ko'pchilik viruslar hayvonlardan odamlarga o'tgan. Mana yaxshi, juda ham yaxshi nima o'rganilgan bu gripp, pandemik gripp bor, gripp a pandemik. Siz eshitgan bo'lsangiz kerak, cho'chqa grippi deydi, qush grippi deydi. Avian flu, swine flu. Bular odamlardan qushlarga o'tadi, qushlardan odamlarga qaytadi. Shu vaqtda virusning genomida gibrid bo'ladi, rekombinatsiya tufayli. Odamda ham geni o'sha yerda, hayvonda ham geni, virusining geni o'sha yerda. O'sha virus odamlarga tarqalgan vaqtida yana antitela bo'lmaydi, yangi bo'ladi, u pandemik bo'lib ketadi. O'shani oldini olish uchun odamlar mana shu to'g'risida bilish kerak. Virusologiyani o'zi, virusolog laboratoriyalar faqat g'arbiy mamlakatlarda yaxshi rivojlangan. Ko'pchilik boshqa mamlakatlarda yaxshi rivojlanmagan. Bu ham problema. Virus chiqqanda o'sha yerda ular bilmasligi mumkin, ajratib ola olmasligi mumkin. Unda vaqt o'tib ketib qolishi mumkin, 1-2 oy taqalib ketishi mumkin. Demak, bu virusologiya faniga, mana shunga o'xshagan narsalarga investitsiya qilish kerak, mutaxassislar tayyorlash kerak. Endi mana Yevropa davlatlari bahor yoki yoz mavsumidan hayot iziga tushadi, oddiy hayotga qaytiladi deb umid bildirishmoqda. Hozirgi bosqichda virus mana shu mavsumdan yoki mana bu oydan boshlab nazorat ostiga olinadi deb bashorat qilish mumkinmi? Yo'q, menimcha bu hali ertaroq, chunki hali vaksina qilish boshlanmadi. Vaksina qilish endi masalan yangi yildan boshlansa ham agar
Bunun üçün birinciden vaksina hazır uşa indi bir 7,5 milyar adamga vaksina kerak. Bu bunca vaksina hali ishlab chiqilgan yo'q. Endi hozir aytayapti o'nlab masalan 20 million 10-20 million vaksina chiqishi mumkin bir kelajak 1-2-3 oy ichida. Bular birinchi o'sha ishlab chiqaradigan mamlakatlar o'zlari ishlatishadi. Keyin bularda ham o'sha vaksina yetmaydi masalan Amerikada hozir bir necha million vrachlar o'zlari bor. Birinchidan bu vrachlarga medpersonalga qilinish kerak. Keyin keksaroq odamlarga qilinish kerak. Keyin o'qituvchilarga qilinish kerak. Menimcha kelgusi yil yozgacha faqat vaksina qilsa ham o'sha endi 7 milliard bo'lmasa ham bir 4 milliard odamda ham bu katta narsa. Men o'shanga ham ishonmayman. Keyin buni uchun vaksinani amalga oshirish uchun ham katta bir logistika kerak. Bu tashkillashtirish kerak buni. Mana ikkita vaksina ularga -70 yo -20 xolodilniklar kerak. Ularni ham birdan topish ko'p mamlakatlarda bular yetishmaydi bu narsalar. Shuning uchun menimcha hayot kelgusi yilda agar kuzlarga borib normaga kelsa ham yaxshi bo'lar edi. Mana hozir o'zingiz ham bu logistika haqida gapirdingiz. Masalan, Pfizerni vaksinasini saqlash qiyin deyilyapti. Uning uchun maxsus saqlaydigan jihozlar kerak bo'ladi. Rossiyaniki yoki AstraZeneca'ning vaksinasini saqlash osonroq deyilyapti. Umuman bu vaksinalar bir-biridan nimasi bilan farq qiladi? Rossiyaning vaksinasi bilan AstraZeneca'ning vaksinasi bir-biriga o'xshash. Bu koronavirusni S belogini geni adenoviruslarga klon qilingan. Demak, adenovirus bu genni injineriya yo'li bilan bitta virusdan kesib olinadi, ikkinchi virusga tikiladi fermentlar orqali. Demak, bular adenovirus, ikkovi ham adenovirus vektori. Bu adenovirus keyin organizmga injeksion qilingandan keyin o'sha belokda ekspressiya qiladi. Bu Pfizer bilan Amerikaning vaksinasi bu mRNA vaksina. Bu bunda vektor mRNA deydi, matrisna RNA. O'sha genni bu organizmga ukol qilgan vaqtida o'sha mRNA genni ekspressiya qiladi. Lekin belok o'sha 4 ta vaksinada ham bir xil belok. Bitta hammasi ham bitta belokni chiqaradi. O'sha bu obolochka koronavirusni obolochkasini belogi. O'sha belok tarqalgan virus tarqalgan vaqtda reseptor bilan bog'lanadi-da virusni hujayralarga kirgizadi. O'shanda virus tarqaladi. Agar bu vaksinalarda odamlarga vaksinatsiya qilinganda o'sha belok ishlab chiqadi-yu, organizm o'sha belokka qarshi antitelalar paydo qiladi. Demak, organizmda antitela o'zi bo'ladi virus kelmasdan oldin. Demak, organizm virus bilan uchrashgan vaqtida o'sha antitela virusni neytralizovat qiladi, o'ldiradi, shu bilan shu yo'l bilan himoya qiladi organizmni. Ayni paytda vaksinani tashqi ta'sirlari haqida nima deya olasiz? Hammaga bir xilda ta'sir qilishi mumkinmi bu vaksina yoki biron bir boshqa muammolarni ham keltirib chiqarishi mumkinmi? Bu yana insonning sog'lig'iga, o'zini organizmiga bog'liq. Mana kronik poliartrit bor, lupus, Crohn disease, shunga o'xshagan kasalliklar bor. Bularda hamesha yallig'lanish holati bo'ladi. Shunday odamlarda vaksinani ehtiyotlik bilan qilish kerak, chunki vaksina yallig'lanishni ham kuchaytirish mumkin. Keyin ayrim homilador ayollarda side effect berish mumkin. Keyin yana bir narsani aytishimiz kerak, ko'pchilik odamlar kasal bo'lib o'tishdi. Simptomsiz kasal bo'ldi yo bo'lmasa kasal bo'lib tuzalib ketishdi. Umuman olganda bu odamlarga vaksina shart emas, chunki ularda immunitet tizimi ishlayapti, antitellar bor. Bularda ham endi o'sha vrachlar hal qiladi, bularga mumkinmi yo mumkin emasmi. Endi uning uchun buni antitelasini qarash kerak. Agar IgG deymiz biz, o'sha neutralizing antitela bo'lsa, yaxshi titr bo'lsa, bularga vaksina shart emas. Agar titri past bo'lsa agar antitelani, demak vaksina mumkin. Hozirki berilayotgan tavsiyalar, masalan, tibbiyot xodimlariga PPE, ya'ni himoya kiyimlarini kiyish tavsiyalari yoki oddiy odamlardan niqob taqish, qo'l yuvish, masofa saqlash kabi tavsiyalar insonni virusdan himoya qilishi uchun yetarli bo'ladimi? Yana nima qilinishi lozim? Yo'q, mana shu sizga aytgan masofa saqlash, maskani kiyish, qo'llarni yuvish bular hamesha bo'lishi kerak.
bu vaksina qilingandan keyin ham bo'lishi kerak. Chunki vaksina birinchidan, men aytib o'tishim kerak, vaksina qilingandan keyin bir ikki oy kerak immun sistemani ishlash uchun. O'sha vaqtlarda albatta maska taqib boyagi narsalarni qilib yurish kerak. Keyin vaksina qilib bo'lingandan keyin ham yana bir ay marta aytyapmiz, hali biz bilmaymiz bu immun sistema qancha davom etadi. 3 oy ketadimi, 6 oy ketadimi, balki 1 yil, 2 yil ketar. Bu kelgusi 1-2 yillarda, 3 yillarda o'rganiladi bu. Vaksina qilingan odamlarda ham ko'p ilmiy ishlar qilish kerak hali bu yerda. Bu narsa bir hozir bir shunday narsa chiqyaptiki, yangi madaniyat. New culture deyapti. Masalan, Osiyo mamlakatlariga borsangiz, bu hozir madaniyatga kirib bo'ldi. Bular virus bu yo'q borligiga qaramasdan hammasi maska bilan yuryapti. Mana public transportlarda ham ehtiyot bo'lyapti, gigiyenani ham juda ham yaxshi yo'lga qo'yilyapti. O'shalarda hozir kam. O'sha Osiyo mamlakatlariga qarasangiz, infeksiya ham kamayib ketdi. Demak, mana shu narsa kelgusi 2-3 yil ichida, ish bo'lmasa, yo'lga qo'yish kerak. Har bir davlat o'sha strategiya olib borish kerak bu to'g'risida. Endi Sharof aka, mana hali virus bizni oramizda bo'ladi deb aytyapsiz, birdaniga yo'q bo'lib ketmaydi. Ana shu o'tgan 1 yil ichida kasallikni davolash yo'lida qanday ilgarilashlar bo'ldi? Davolash yo'lida endi hozirgi kungacha ham bu virus uchun spetsifik dori darmon yo'q. Shu virusni o'ziga qarshi. Hamma dori darmonlar boshqa viruslardan keldi. Ular ham ishlayapti, yomon emas. 30%, 40% yordam beryapti. Asosiy terapiya bu simptomatik terapiya. Masalan, pnevmoniya bo'lsa, pnevmoniyani davolash kerak. Bu kasallik nihoyatda bir multi system kasallik deyilyapti hozir. Faqat pnevmoniya emas, boshqa organlarni ham zararlayapti. Buni asosidagi shunday narsa yotyapti. Virus organizmga kirgandan keyin o'pka hujayralarini buzadi, o'ldiradi. Keyin o'pka hujayralari, alveolar hujayralari qon tomirlariga juda yaqin joylashgan. Chunki kislorod almashishi uchun. O'sha o'pka hujayralari o'lganda virus qon tomirlarida endotelial hujayralari bor. Ularda ham virusning retseptorlari bor. Ularni ham virus kasallantiryapti. O'sha yerda keyin qon quyilib qolyapti. Tromblar paydo bo'lyapti. Trom degani bu qonni ichini bekilib qoladi. Shu qon tomir sistemasi bo'yicha boshqa organlarga ham boryapti. Bu yurakni qon tomirlari, miyani qon tomirlari, bu yurakniki, jigarniki. O'shaning uchun sistemik kasalliklar ham kelib chiqyapti. O'shaning uchun nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak mana shu narsalarga. Buning uchun terapiyalar bor, dorilar bor, qonni suyultirish uchun dorilar bor. Endi yangi dorilar hozir katta ilmiy ishlar olib borilyapti, yangi dorilar uchun. Virusni o'zini o'ldiradigan dorilar, mana RNA polimerazasi bor, o'shani inaktivirat qiladigan, virusni retseptor bilan bog'lanishini to'xtatadigan. Mana shu dorilar endi bular hali tayyor emas. Menimcha kelgusi 2-3 yilda tayyor bo'ladi. Yana bir katta narsa hozir kutilyapti. Monoklonal antitela. Kokteyl monoklonal antitela. Eshitgan bo'lsangiz, mana Trampni shu yo'l bilan davolashdi. 2 xil monoklonal antitela o'sha virusni retseptor bilan bog'lanadigan joyini to'xtatadigan funksiyasi bularda. Bu ham hozir 1-2-3 haftada ruxsatdan o'tsa kerak. Bu dori keyin ishga kirishi mumkin. Ruxsatdan o'tgandan keyin bu yangilik bo'ladi bu ham mana vaksinaga o'xshab. Lekin kelgusida boshqa dorilar ishlab chiqiladi. Hozir juda katta ishlar olib borilyapti. Lekin bularga vaqt kerak. Bir narsani aytishimiz kerakki, bu kasallik juda ham bir jiddiy kasallik. Buni biz bilmasdik ilgari. Shuning uchun ko'p narsalarni hozirgacha ham ilm ham tushunmayapti, meditsina ham tushunmayapti. Buning uchun ko'p yillab o'rganish kerak bu narsalarni. Umuman mana shu COVID-19'ga hozirgi ilm fan va tibbiyot qanchalar tayyor edi? Birinchi bu oilani birinchi umuman koronaviruslar bular juda katta oila viruslari bular. Bu viruslarni 37 yil ajratib olingan birinchi marta hayvonlardan. Ko'p hayvonlarda bu viruslar bor. 60 yillari insonlardan ajratib olindi. To'rtta odamlar orasida pandemiya chaqirmaydigan koronaviruslar bor. Ular yengil shamollashga chaqiradi. Mana 2002 yili birinchi marta mana bu pandemik virus keldi. O'sha vaqtdan boshlab o'rganildi bu. 12 yilda MERS keldi, u ham o'rganildi.
Demak, ko'p narsalarni bilamiz. Lekin bilasizmi, fanda shunday narsaki, qancha ko'p narsani bilsangiz, shuncha ko'p narsani bilmaysiz. Yangi savollar kelaveradi. Endi mana shu katta pandemiya uchun hech qachon ham tayyor odam, umuman jamiyatlar tayyor bo'la olmaydi. Buni biz ko'rdik mana ilgarigi pandemiyalardan. 18-yil, 100 yil ilgari gripp, Spanish flu bo'lgandi. Viruslar hayvonlardan odamlarga o'tgan vaqtida mana shunday katta pandemiyalar bo'lishi mumkin. Shuning uchun fan hamisha o'rganish kerak. O'sha qarindosh viruslarni o'rgansangiz, yangi virus kelsa o'sha oiladan o'sha bilimlar kerak bo'ladi hamisha.